Demonstrativ pronomen ko'rsatish olmoshlari narsa buyum shaxs sonlarini ko'rsatib, ta'kidlab gapirishimizga yordam beradi. Bugun biz shulardan uchtasi bilan atroflicha tanishib chiqamiz. Diese bu shu. Jene u o'sha. Solche bunday, shunday tarjimalarni o'zbek tiliga beradi. Bu ko'rsatish olmoshlari haqida gap ketganda ko'z oldingizga aniq artikllar kelishi kerak. Demak, aniq artikllarimiz qaysi qo'shimcha bilan yoki qaysi harf bilan tugagan bo'lsa, bu ko'rsatish olmoshlarimiz ham xuddi shu harf bilan yoki xuddi shu qo'shimcha bilan tugaydi. Ana endi bu ko'rsatish olmoshlarimiz birinchidan olmosh bo'lgani uchun, ikkinchidan otlar bilan bog'lanib kelganligi uchun ham kelishiklarda turlanadi. O'zi bilan bog'lanib kelgan ot qaysi kelishikda turgan bo'lsa, bu ko'rsatish olmoshlarimiz ham xuddi shu kelishikda turgan bo'lishi kerak. Demak, jadvalda ushbu uchta ko'rsatish olmoshimizni turlanishini ko'rib turibsiz. Demak, avvalambor ularni asosini ajratib olishimiz kerak. Demak, birinchi ko'rsatish olmoshimiz asosi dies, keyingisiniki yen, hamda uchinchi ko'rsatish olmoshimizni asosi zolik. Demak, bu asosini aniq bilib olganimizdan so'ng, demak, bu asoslar o'zgarmayapti, har qanday holati ham. Shuni yaxshi tushunib olgan holatda qo'shimchalarini aniq artikllarga bog'lab yodlashimiz mumkin. Masalan, morskiy rodda dativda dem bo'lyaptimi? Demak, di zem, ye nem hamda zol hem bo'lyapti, demak. Shu tartibda yodlashingiz mumkin. Demak, bu holatda yodlash menimcha ancha oson bo'ladi, agarki siz aniq artikllarni, xo'p, kelishiklarda kelishini yaxshi tushunib yodlab olgan bo'lsangiz. Ana endi. Xo'p, agar solishtirib yodlash oson bo'ladigan bo'lsa, quyidagi jadvalda bir xil, demak, turlangan, albatta tashqi ko'rinishi bir xil bo'lgan, xo'p, turlanish holatlari bir xil yacheykalarda keltirilgan. Demak, shunaqa qilib solishtirib yodlashingiz ham mumkin. Qaysi biri sizga oson bo'lsa. Bu ko'rsatish olmoshlariga taalluqli misollarni ko'rib chiqamiz. Undan oldin aytishim kerakki, yuqorida aytganimdek, ko'rsatish olmoshlar deganda aniq artikllarni ko'z oldingizga keltiring dedim. Bu degani ushbu ko'rsatish olmoshlarini gapda ishtirok ettirganimizda ular aniq artikllar o'rnini bosadi. Ya'ni masalan, den, diesen, bleistift degan narsa yo'q. Yo den bleistift qalam yoki qalamni yoki diesen bleistift bu qalamni deyiladi. Shunday ekan, xo'p, ko'rsatish olmoshlari bilan qo'llaniladigan sifatlarni qo'shimchasi ham xuddi aniq artikllar bilan qo'llaniladigan sifatlar bilan bir xil bo'ladi qo'shimchalari. Xo'p, bu narsani demak tushunish uchun 25-darsimizdagi nominativ dot va sifat, 28-darsdagi akkuzativ dot va sifat hamda 35-darsdagi dativda ot va sifat mavzularini takrorlasangiz, bu ko'rsatish olmoshlari bilan sifatlarni qo'llanilganda qanday qo'shimchalar olishini, xo'p, bilib olishingiz mumkin. Demak, bir xil. Das neue Märchen ist interessant. Yangi ertak qiziqarli. Demak, bu yerda aniq artikl ishlatilyapti. Dieses neue Märchen ist interessant. Bu yangi ertak qiziqarli. Jenes neue Märchen ist uninteressant. U yangi ertak qiziqarsiz. Solches neue Märchen ist uninteressant. Bunday yangi ertak qiziqarsiz. Keyingi misolimiz. Ich kenne diesen alten Lehrer, aber jenen Lehrer kenne ich nicht. Men bu keksa o'qituvchini taniyman yoki bilaman, ammo u o'qituvchini men tanimayman yoki bilmayman. Wir respektieren solche Lehrer. Biz bunday o'qituvchilarni hurmat qilamiz.
Bu yerda lag'av ko'plikdan kelyapti. Olima hilft diese jungen Frau. Olima bu yosh ayolga yordam beryapti yoki yordam beradi. Und ich helfe jene Frau. Men esa u ayolga yordam beryapman yoki yordam beraman. Wir helfen solchen alten Frauen. Biz bunday keksa ayollarga yordam beramiz yoki yordam beryapmiz. Ko'rsatish olmoshlari predloglar bilan ham qo'llanilganda xuddiki aniq artikllar bilan bo'ladigan qoida bu ko'rsatish olmoshlariga ham tatbiq etiladi. Ya'ni Ich wohne in dem Dorf. Men qishloqda yashayman. Demak, aniq bir qishloq haqida gap ketyapti. Endi ko'rsatish olmoshlarni qo'lladigan bo'lsak, Ich wohne in diesem Dorf. Men mana shu qishloqda yashayman. Solche Studenten studieren an dieser Universität. Bunday talabalar shu universitetda o'qishadi yoki ta'lim olishadi. Diese, jene hamda solche ko'rsatish olmoshlarini ko'plab adabiyotlarda artikel vorti, artikel so'zlar deb ta'riflanganini uchratishingiz mumkin. Bu degani biz yuqorida aytganimizdek, ular gaplarida aniq artikllarini o'rnida ishlatilib, ularga xos qo'shimchalarni kirishliklarda turlanganda oladi. Ana endi ko'plab qoidalarda bo'lgani kabi bu qoidamizdan istisno bor, ya'ni zolk gaplardan noaniq artikl bilan ham qo'llanilishi mumkin ekan. Bu faqat zolkka tegishli. Yeni, dizi haqida aytgan qoidalarimiz yuqorida o'zgarishsiz qoladi. Demak, zolk bunday, shunday. Birinchi qo'llanish shaklini biz yuqorida ko'rib o'tdik, ya'ni ko'rsatish olmoshi yoki bo'lmasam artikl so'z sifatida ishlatiladi. Bu uning grammatik o'rni gaplarda. Ikkinchi holatda esa ayni noaniq artikl bilan qo'llaniladi. Bu ikki xil holatda ham baribir o'zbek tili tarjimasi bunda shunday bo'lib qolaveradi. Noaniq artikl bilan qo'llanilishini ham ikkiga bo'lishimiz mumkin ekan. Ya'ni ayn zol ko'rinishda qo'llanilishi bunda zol xuddiki sifat deb qabul qilinadi hamda noaniq artikldan keyin keladigan sifatlar qanday qo'shimcha olsa bu zol ham xuddi shunday qo'shimchalarni oladi. O'zgaruvchi shakl ham ayn ham zol. 25, 28 hamda 35-chi darslarda aniq artikl bilan bir qatorda noaniq artikllarni kelishlarda qo'llanishi, qo'shimchalar olishi, undan keyin keladigan sifatlar qanday qo'shimcha oladi? Bu haqida atroflicha ko'rib o'tganmiz. O'sha darsdan takrorlashingiz kerak. Keyingi shakl esa teskarisi. Zolh ayn ko'rinishida gaplarda qo'llanilishi. Bunda qo'llanilish shakli gehobene sprache. Yoki bo'lmasam tantanavor, dabdabali tilda. Yana ham sodda qilib aytadigan bo'lsak, yuqori badiiy tilda so'zlashilganda zolh ayn ko'rinishida biz ushbu so'zni ishlatar ekanmiz. Tantanavor yoki yuqori badiiy til degan so'zlardan hech ham qo'rqish kerak emas. Ayni paytda siz o'rganishingiz kerak bo'lgan narsa matnlarda zolh ayn ko'rinishidagi so'z kombinatsiyasini uchratib qolsangiz, demak buning tarjimasi bunday, shunday hamda ayni paytda yuqori badiiy tilda so'zlashuv ketyapti. Bu yerda o'zgaruvchi shakl faqat ayin hisoblanadi. Ya'ni noaniq artikllar kelishlarida qanday qo'shimchalar olsa, bu ham bu yerda ham xuddi shunday qo'shimchalar olinadi. Faqat undan oldin kelgan zolih hech qanday qo'shimcha olmasdan shu holicha o'zgarmasdan qoladi. Biz hozir jadvalda buni yana bir marta ko'rishimiz mumkin. Demak, ayin zolih bo'ladimi, zolih ayin bo'ladimi, har qanday holatda ham buning tarjimasi bunda shundayligicha qolaveradi. Ana endi yana keyingi sizga berishimiz kerak bo'lgan ma'lumot shundan iboratki, o'zbek tilidagi ushbu bunday, shunday so'zlar nemis tiliga tarjimasi
biz hozir ko'rib chiqdik, bular zolh, ayn zolh yoki zolh ayn shaklida tarjima qilar ekanmiz. Bundan tashqari og'zdagi nutqda umgangssprache, og'zdagi nutqda zolhni o'rniga zo so'zidan ham foydalanishimiz mumkin ekan. Og'zdagi nutqda, demak, do'stlarimiz bilan suhbatlashganda, demak, bu yoki tanishlarimiz bilan oilada, ko'chada, demak, hammasi og'zdagi nutqda zolhni o'rniga zo ayn so'z birikmasidan foydalanishimiz ham mumkin ekan. Bunday yoki shunday degan so'zni biz gapda qo'llamoqchi bo'lsak. Yoki shunchaki uning qisqartmasi, shu zo ayn so'z kombinatsiyasining qisqartmasi zon. Ya'ni ay noniq artikldagi e, i so'zlari qisqarib ketyapti. Bu yerda ham o'zgaruvchi shakl faqat ayn noniq artikli hisoblanadi. Zo esa o'zgarmasdan shu holicha kombinatsiyada ishtirok etadi. Mana shu 5 ta holatda ham tarjima bunday, shunday. Ana endi bu yerda siz ekranda ushbu yuqorida ko'rib chiqqan so'zimiz, so'zlarimizni yoki so'z kombinatsiya deymizmi, so'z birikma deymizmi, bularni hammasini kelishlarda turlanishini ko'rib turibsiz. Xo'p. Ana endi topshiriq sifatida shuni aytaman. Qo'lingizga ruchka, varaq olib, har mana shu jadvalni o'zingiz qaytadan yozib chiqishingizni maslahat bergan bo'lardim. Ya'ni, masalan, nominativda, muzgurotda ayn zolhi, zolh ayn, zo ayn, zon bo'lar ekan deb 25-darsdagi nominativ ot va sifat darsini takrorlab, u yerdagi berilgan qoidalar bilan ushbu qoidalarni solishtirishingiz maslahat bergan bo'lardim. O'shanda yodlashingiz, o'rganishingiz, tushunishingiz ancha oson bo'ladi. Yoki akkuzativda qanday bo'lar ekan? Dativda qanday bo'lar ekan? To'g'ri, genitiv haqida hali alohida dars o'tganimiz yo'q. Ammo bu degani o'rganish kerak emas degani emas. Ana endi kuplik shakli o'ziga xos, chunki ayn noniq artikilning kuplik shakli bo'lmaydi. Shunday ekan, kuplik shakli sifatida biz yuqorida ko'rib chiqqan demonstrativ pronomen ko'rsatish olmoshi zolhni kuplik shaklidan bemalol foydalanishimiz mumkin. Bularning hammasi uchun. Xo'p, misol. Das ist ein Märchen der Brüder Grimm. Bu akuka Grimmlarning ertagi. Ein solches Märchen ist sehr interessant. Bunday ertak juda ham qiziqarli. Solch ein Märchen ist sehr interessant. Bunday ertak juda ham qiziqarli. So ein Märchen ist sehr interessant. Bunday ertak juda ham qiziqarli. Hamda so ein Märchen ist sehr interessant. Bunday ertak juda ham qiziqarli. Demak, to'rtala holatda ham tarjima bunday bo'lyapti. Siz o'nlab nemis tilida matn o'qisangiz ham birortasida zolh so'zini uchratmasligingiz mumkin. Ya'ni juda ham ko'p keng qo'llaniladigan so'zlar qatoriga kirmaydi, lekin bu degani o'rganish kerak emas degani emas albatta. O'tilgan darslarni takrorlang. Bugungi darsda berilgan jadvallarni o'z qo'lingiz bilan chizib, qaytadan yozib tahlil qiling. Xulosa qilib aytganda, nemisni o'rganishdan aslo ham zerikmang.